Assalomu alaykum. Bugun yana bir bor biz mobile tushib turadigan ba'zi bir muammolarni yechimini topamiz. Misol uchun mana o'yinga kirganda shipga berish ko'pchilikda ko'pchilik o'ylashi bo'yicha bu kitli akkauntim o'g'irlagan liba kimdir o'zgartirib olgan degan fikrga borishyapti. Aslida unaqa emas. Mana kiryapmiz o'yinga. Kirishimizda bilan bizga bunaqa mana shunga o'xshagan ashibga beradi. Hamda siz qilish kerak emas, sirozi bo'yon okey. Chiqib ketdingiz. Keyin telefonimizdan nastroykasiga kiramiz. И в этом расширение настройки даты и время. В этом она часовой пояс сети. Я не знаю, что сказать того здесь. Что-то сотый стандарт хлоп койла. Мы нам зада. Озар сана на тору трупты. Босхи нам зада. Мы нам автоматически уз тоғырланы. Шикелу уйоқлады. Тору болады. И бізе яна. Takroran pismo bayli kiramiz. Mana hech qanaqa problema yo'q. Аккаунт кемпем, ала кроурамза. Сот сана тору боса болды. Са болейлі, аман болейлі.